Assalomu alaykum, kuzatuvchilar. Do'stlarim, men bilan Xudo xolasa mana ikkinchi pechkamizni qurdik. Degandan pechkamiz bordi, rasxoti ko'p edi. Buzib tashlab o'rniga mana do'stlarim bu pechkalardan anjom pechkadan qurdik mana. Xudo xolasa bitdi. O'tlarni yoqib ishga soldik Xudo xolasa mana. Pechka zo'r ekan. Maslahat beraman. Ham ekonomik ham isitish tomonidan juda ham qulay. Yaxshi pechka ekan. Bundan bir 2 yil foydalandingiz aka? Ha, bundan endi katta uyga qo'yganman endi xonamga. 2 yil foydalandim, endi bundan ikkinchisini mana endi qurib turibmiz Xudo xolasa mana. Bugun bitta mana. Rasxotlar qanaqa ekan aka? Rasxotlari zo'r. G'oyatda yaxshi rasxot. Qancha ko'mir rasxot qildingiz? Bittasi 1 tonna ko'mir bilan qishdan chiqasizda. 1 tonna ko'mir olib o'tin bo'lsa, yoqishga u ko'mirda. Ha, o't boshlagan o'tin kerak. Zo'r ekan. Dostonbek, Maslahat berasa, ishlarga omad, rahmat sizga. mana hurmatli obunachilar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, sarlavhada nomerlar qoldiramiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. Vodiy bo'ylab xizmatlar bor. Olib borib, o'rnatib, yoqib beramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Yonishlari mana tortishlari o'ta go'zal. Farg'ona viloyati Dang'ara tumani Tog'liqqa o'rnatib berdik. Bunda vodiy bo'ylab aloqaga chiqaverasizlar. Bu old tarafi, orqa tarafini ham o'rnatib ko'rsatamiz hozir. Mo'ri zigzag o'tib ketgan. Tepadan qora qurollar oqmaydi. Mana orqa tarafi gollandskiy pechka bor ekan, gollandni o'zlaringiz eshitdilang. Rasxot ko'pligi uchun buzdirib mana shu pechkadan qurib berdik. Ham yo'g'ini o'zimiz olib borib, o'rnatib, yoqib beramiz. Xizmatlar vodiy bo'ylab uydaga semen qum, superdan chiqadigan bo'lsa, bitta azusturda olib qo'yishadi. Shotkali zakaz qilishadi, mana olib kelib o'rnatib yoqib berdik. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Videoga like bosib, kanalda yangilar bo'lsa obuna bo'lib, podpishka qilib turasizlar.